Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, AliExpress'ga, avtoelonimizga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak, bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T25 traktori sotiladi. Bu traktorning hamma joyi ishlaydi, motori gram moy yemaydi, korobka zo'r, vamlari ishlaydi, rullari gidravlika qilingan. Bir kalitda zavod bo'ladi. Xullas kalom, beharajat texnika olasiz, ishlatasiz. Pulligi ham chizili ham bor deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 35 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus traktori sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, hamma joyi zo'r, motori moy yemaydi, korobka zad nimoslarda ovoz yo'q. Hamma joyiga garantiya beramiz deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 75 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Manzil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiskani ayamaymiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MTZ80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada. Hamma joyi soz holatda turibdi. Yili 1989-yil. Motorlari naqadi, 1 gram moy yemaydi, zadnimoz korobkalarda ovoz yo'q, beharajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 65 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Manzil Xorazm viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning motori yaxshi, motor qilingan, korobkalari zo'r, zadnimoslarda gram ovoz yo'q, vamlari ishlaydi, rullari gidravlika qilingan, balonlari o'rta darajada, aklimatis satrlari bor, bir kalitda zavod bo'ladi. Xullas kalom, beharajat texnika olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 90 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati, Bulung'ur tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Kiltvest agregat sotiladi. Bu agregatning hamma jihozlari bor. Bir joyiga svarka tegmagan, beharajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 10 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Manzil Farg'ona viloyatida. Bu agregat haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu agregatni ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, hamma joyi naqadi, balonlari yangi, zadnimoslarda 1 gram ovoz yo'q, beharajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, savdolashamiz deb aytib o'tmoqda. Manzil Navoiy viloyati, Qiziltepa tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Kiltvest agregatimiz sotiladi. Bu agregatimiz 70lik jiyaga moslangan 5 qatorli
agregat hamma joyi naqadi soz holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15 million so'm, ya'ni ham ozmos kami bor. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida. Bu agregat haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu agregatni ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada. Hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 90 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ishlatib ko'rsinlar, hamma joyiga javob beramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Samarqand viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.